Tog'a, soqol somsa qilyapmiz, ko'ryapsiz. Ha, soqol Judayam somsa. zo'r chiqyapti. Hali g'alvasi ko'p somsa. Ha, g'alvasi ko'p somsa. Ha. Ha, bu nima bo'ldi? Bu soqol somsani go'shtligi. Biroq yegan yo'q hali. Buni ichida Biz ko'k qildik. bormi? Yoz ko'rsatangizki nima borligini. Qani, bitta Qarab ko'ramiz. turing, qarab turing. Qarab Voy turing. voy voy voy. Buni qarang, buni qarang. Buni ichida aka сыр bor, сыр mana. Buni qarang, mana сыр. Сыр. Bu hali quda andalar bo'ladi-yu. Tog'ora tog'ora olib ketdi mehmon ozmonlarga aka. Bismillah. Ko'ringchi. Bitta mazasini yeb Bismillah, ko'ramiz. ha? Ko'ryapsizlar, ichlaridan сыр lari oqib chiqib ketyapti. Cho'zilib ketyapti. Bu qayerda bo'lyapti aka? Hatto asl milliy taomlardami? Asl 80da. Kela olamiz. Gap yo'q. Tog'oralarga, to'y hasham, yig'inlarga istalgan miqdorda berishadi. Undan tashqari kelib o'tirib bitta yeb ko'rsanglar, nimaga maqtayotganimizni tushunasizlar. Albatta. Soqol somsani o'zimiz sindirib qo'ydik, o'sha narsalarni o'zimizligini. Kela olasizlar.